eritmalar yigirma uchinchi test o'zbekcha to'plamda yigirma to'rtinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi ikki yuz ellik gramm yigirma foizli natriy gidroksid eritmasida o'n gramm natriy gidroksid eritilganda hosil bo'lgan eritmaning konsentratsiyasini mol taqsim kilogram ya'ni maliyal konsentratsiyada aniqlang molyal konsentratsiya bir kilogramm erituvchiga to'g'ri keladigan erigan moddaning mol miqdori demak ikki yuz ellik gramm dastlabki eritma berilgan buni yuz foiz deymiz yigirma foiz berilgan demak eritmani foiz konsentratsiyasi bu yerdan hisoblasak 50 g dastlab natriy gidroksid bor endi 50 g natriy gidroksid eritmasida yana 10 g qo'shildi eritma demak bu yerdan 250 dan ellikdan ayiradigan bo'lsam 50 ni 200 g suv qoladi 200 g suv qoladi endi 50 ga qo'shildi 10 g yana natriy gidroksid 60 g bo'ldi hammasi bo'lib 200 g suvda 60 g tuz eriyapti endi man mol topishim kerak chunki aytyapti malal konsentratsiya bir kilogramm erituvchida to'g'ri keladigan erigan moddaning moli natriy gidroksidi bir moli qirq gram oltmishi demak bir yarim mol bo'ladi bir yarim mol modda ikki yuz gramm suvda eriyapti agar ikki yuz gramm suvda bir yarim mol modda erisa bir kilogram ya'ni ming gramm suvda necha mol modda eriydi buni hisoblashim kerak demak bu yerdan chiqadi yetti yarim mol ya'ni 7,5 yarim modda 1 kg erituvchida eriydi 7,5 mol taqsim kilogram b variant